Har bir xonadonda osonlik va qulaylikni ta'minlaydigan maishiy texnika bo'lishi orzusi hammamizga yaxshi tanish. Chiroyli, ishonchli va qulay qurilma orqali kundalik uy ishlarini yengillashtirish har bir oila uchun katta yordamdir. Endi tasavvur qiling, katta oilada yoki kundalik tez-tez kir yuvish kerak bo'ladigan vaziyatlarda sizga ishonchli yordamchi bo'ladigan zamonaviy dizayn va yuqori sifatni o'zida mujassam etgan kir yuvish mashinasi kerak bo'ladi. Shuning uchun ham bugun sizga Ideal brendining ID75 yarim avtomat kir yuvish mashinasi haqida so'zlab bermoqchiman. Bu model nafaqat tashqi ko'rinishi bilan ko'zni quvontiradi, balki ichki imkoniyatlari bilan ham sizni hayratda qoldiradi. Eng avvalo birinchi ko'zimiz tushadigan narsa bu uning tashqi ko'rinishini bezab turadigan dizaynerlik qopqog'i. U har qanday oshxona yoki uy interyeriga mos tushadi. To'g'ri, bir qarashda bu kir yuvish mashinasi oddiy tuyulishi mumkin, lekin uning imkoniyatlari haqiqatdan ham katta. Asosiy xususiyatlar: kir yuvishda maksimal yuklama 7,5 kg va 5 kg kir quritish uchun. Motor tezligi 1 daqiqada 1300 aylanish, bu esa kirlarni samarali yuvish va sifatli aylantirish imkonini beradi. Suvning maksimal harorati 90 gradus, demak hatto qattiq ifloslangan kirlarni ham osonlik bilan tozalaydi. Ishlash jarayonida elektr xavfsizligi yuqori darajada ta'minlangan. Dvigatel 1000 vatt, tashqi shkaf esa 3000 vatt chidamlilikka ega. Energiya sarfi va imkoniyatlar: kir yuvishda sarflanadigan quvvat 350 vatt, aylantirishda esa bor yo'g'i 130 vatt. Elektr ta'minoti 220 volt, 50 Gerts. Rejimlar soni ikkita: nozik va intensiv yuvish imkoniyatlari. O'lcham va vazn. Qutisiz o'lchami 91 76 45 14 sm. Quti bilan o'lchami 93 79 49 sm. Umumiy vazni 23 kg. Bu mashinaning afzalliklaridan biri uning muvozanati. Bir tomondan katta hajmda kirlarni sifatli yuvish imkoniyati, ikkinchi tomondan esa tejamkorlik va qulaylik. Axir uy bekalari uchun eng asosiy jihatlardan biri bu vaqt va energiyani tejash. ID75 yarim avtomat kir yuvish mashinasi esa bu talablarni to'liq qondira oladi. Agar siz uyingiz uchun ishonchli, qulay va zamonaviy kir yuvish mashinasini qidirayotgan bo'lsangiz, ID75 aynan siz uchun yaratilgan. Ideal sifat va ishonchlilik kafolati.